Özüm abi şu karagan vaktimde yolda kiti otgan vaktimde şu içki işler kovduğumunu görgen vaktimde bu havas kılıp karasında içki işler kovduğumuna acayılıp duradı. Üzüzünü tomar kayızdan kilip üzüzünü yetiştirgen meyvanı ol bir seyze kırşırım böyle değil mi ki? Yolda şimdi her kanday canavarlar böyle de şu fukarolar bilen şu haydovchilar bilan har xil haydovchilar bor-da, ularni psixologiyasi har xil. Qadim Buxoroda yana bir munavvar tong otdi. Buxoroning iliq tafti qablarida ezgulik ulashishni boshladi. Subhi Sodiqda o'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan Komiljon Ortiqov ham kunni jismoniy faollikdan, ertalabki badan tarbiyadan boshladi. To'g'ri-da, kunlik ishlar jismoniy chiniqishga asoslangan inspektorning bu odati unga doimo yangicha shijoat bag'ishlaydi. Bu yil 30 bahorni qarshilayotgan Komiljon mana 10 yildirki ichki ishlar tizimida samarali mehnat qilib kelmoqda. U shu qisqa davr ichida o'z kasbiga fidoi inson ekanini amalda isbotlab bo'ldi. Ota-ona o'g'iti, ustozlar sabog'i uni chinakam yurt posboni etib tarbiyaladi. Bunday mahalda kishining o'zida ham albatta qobiliyat va intilish ham bo'lishi kerak. Mana ikki jihatni hamroq aylagan qahramonimiz o'z oldiga katta maqsadlarni qo'yib, harakatni dadil davom ettirmoqda. Shu yoshligimdan shu ichki ishlar sohasiga amakilarim, otam ishlaganlarimi shu sababmi havas qilib kelgandim. Xudoga shukrki harakat qildim. Ana ichki ishlar xodimi bo'lish nasib qildi. Shu ichki ishlar safiga xizmat qilish, yurtimga, vatanimga sadoqat bilan xizmat qilish shu nasib qildi. 2011-yildan shu ichki ishlar organlariga shu xizmat qilib kelyapman. Xizmatim mashaqqatli, qiyin bo'lsa ham, lekin shu kasbimni yaxshi ko'raman. Shu kasbimni yaxshi ko'rganligim uchun o'zimga yoqadi. Kasbim nimagaki shu xalq orasida shu xalqning tinchligini shuni farovonligini ta'minlab o'zim ham shu qaragan vaqtim yo'lda ketayotgan vaqtim shu ichki ishlar xodimini ko'rgan vaqtimda bir havas qilib qarasimda ichki ishlar xodimi mana shu ajralib turadi xalqimizni tinchligi uchun xizmat qiladi shunga havas qilib mana ichki ishlar xodimi bo'lish nasib qildi shu yo'l patrul xizmatiga 2015-yil shu oliy akademiya kursini o'qib ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligiga xizmatimni boshlaganman. Yo'l harakati xavfsizligi boshqa xizmatlarga qaraganda sal qiyinroq o'zgina qiyinroq lekin mashaqqatli bo'lsa ham shu kasbimdan faxrlanaman. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati otryad 1-chi safarbar guruhi yo'l patrul xizmati katta inspektori. Ha, Komiljon Ortiqovning 2012-yildan boshlangan faoliyati mana shunday ko'rinishga ega. Mashaqqatli pilla poyalardan odimlab borayotgan qahramonimizning kelgusidan rejalari yanada ulkan. Buning uchun u har bir ishda ota-ona, oila davrasida hammaslak bo'lib boshlashga odatlangan. Ish joyida esa bo'lim va bo'linma boshliqlar uning mehnatini alohida qadrlashadi. Qishning izg'irini, yozning jaziramasi, bahor va kuzning o'zgaruvchan ob-havosida ham ko'chada yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga kamarbasta Komiljon xizmat burchidan so'ng mo'jazgina tom orqasida ham ishlashni xush ko'radi. 90 bosta mahsulotlardan tortib sabzavot va poliz ekinlari rivojlanayotgan albatta peshona teri mahsuli desak mubolag'a emas. Endi ishdan keyin endi ishda har qanday holatlar bo'ladi, ziddiyatlar bo'ladi, har qanday bir haydovchilar bilan gaplashasiz. Shu ishdan keyin kelib, ana shu o'zimni tomorqamga bir shunaqa qishloq xo'jalik ishlar bilan shug'ullangan vaqtlarim nima deydi bir madaniy hordiq deydi menda bir miyaga dam berish deydim, yo boshqa nimaga chalg'itishmi bir maza qilib bir dam olganday bilasiz-da, shu toza havoga, bog'ga ertangi kunga borib shu ishni olib borayotgan vaqtida shu yana miya nima deydi dam olgan bo'lsa agar yaxshi fikr yaxshi
Nima ishingizga ham nima deydi, rivoj bo'ladi-da, ishlab yaxshi ishlab bilasiz. Qush uyasida ko'rganini qiladi degan naql bejizga aytilmagan. Kichkina Kamronbek ham bugun otasining xizmat libosiga havas bilan qaraydi. Padar bilan birga ona zaminga mehr berib, undan baraka unish haqida o'z tushunchalarini shakllantirmoqda. Albatta, halol mehnatning noni shirin bo'ladi. Ko'p vaqtim shu ishda bo'lganligi sababli, baribir ishdan keyin kelib, o'sha farzandimni tarbiyasiga, shu huquq-atvoriga, shu bilim olishiga, kelajakda bir o'qimishli inson bo'lishi uchun ta'lim, tarbiya berishga harakat qilaman shu. Oilada mana shunday qarashlar qaror topib borishi kelajakka to'kilgan eng katta sarmoya desak xato bo'lmaydi. Turmush o'rtog'im ham ishda, ham uyda juda ham faol, talabchan kishi. Biz o'g'ilchamizni ham ichki ishlar xodimi qilib, hozirdan yoshligidan tarbiyalab boryapmiz. Shu o'rinda serjant Komiljon Ortiqovning kunlik ish faoliyatiga ham biroz to'xtalsak. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash uchun xodimdan katta bilim, malaka va matonat talab qilinishi bor gap. Boz ustiga nafaqat huquqiy savodxon bo'lish, balki muomala madaniyati ham yuksak shakllangan bo'lishi lozim. Yo'lda endi har qanday jarayonlar bo'ladi. Shu fuqarolar bilan, shu haydovchilar bilan har xil haydovchilar bor-da, ularni psixologiyasi har xil. O'shanga qarab shu oliy o'quv yurtida bizga bergan ta'limlarga, shu bilimlarga tayanib, uni xarakteriga qarab unga muomala qilib, ular bilan ziddiyatga kelmasdan shu xizmatimizni olib borish bizani vazifamiz. Nimagaki tinchlikni ta'minlash, shu yo'lda bo'ladigan har qanday holatlarni oldini olish, endi haydovchini tushunish, haydovchi bu har qanday kayfiyatda kelayotgan bo'ladi, bu misol oilasida yoki boshqa bir qiyin vaziyatga qo'l borayotgan bo'lishi mumkin, misol o'g'li farzandi kasal bo'lishi mumkin yoki oilasida biron janjal bo'lgan bo'lishi mumkin, o'shani bir bartaraf qilishmi yoki tushungan holda o'shanga bir baho berib qonuniy qaror chiqarish kerakda, unga endi yo'lda yo'l harakat xodimiman deb unga qanaqa holatda bo'lganiga taqdirda unga chora ko'rish emas. Avvalambor bizani vazifamiz shu xavfsizlikni ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish. O'z nomi bilan komillikka intilib yashayotgan qahramonimiz shu vaqtga qadar 2 marotaba boshqarma tomonidan munosib rag'batlantirildi. Jamoa orasida mehnatlari qadr topdi. Bunday e'tibor albatta xodimni yanada ko'proq ishlashga da'vat qilishi bor gap. Mashaqqatli mehnatning mukofoti totli bo'ladi deyishlari bejizga emas. Bu esa kishini o'zgalarga o'rnak qilib ko'rsatishda asos vazifasini o'taydi. Niyatimiz serjant Komiljon Ortiqovdek vijdonli, adolatli va keng tafakkurli xodimlar ko'payishi. Ular bois yo'llarda, jamiyatda turli ko'rinishdagi huquqbuzarliklar, jinoyatlar kamayishi, davlatimizning farovon kunlari bardavom bo'lishidan iborat.